Hamaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozir sizlar bilan bizlar qishki jokerlar bo'limidagi questlarni bajaramiz do'stlar. Bizda hozirda 100 ta qishki jokerlar jetoni bor, ya'ni putmaster bo'liminiki. Va bizlar bu yerdan o'zimizga sovg'alarni ochamiz. Ya'ni 10 ta sovg'ani ochamiz. Biz boshladik unda. Birinchi bo'lib kumirlardan kim tushar ekan? Sabit. Hosh, hosh. Yana kumirlar bo'limi. Davom etamiz. Dudek. Va besplatni 70 plus o'yinchilardan biri. Tapsova. Va bizdagi 100 ta samosvet berildi. Va kumirlardan biri George Best yoki bo'lmasa Bobby Moore tushadi hozir. Yaxshi niyat yarim mol deyishadi-yu. Qani ketdi. Bum. Yaponiya. Azatlar. Suga shahri degan o'yinchi ekan. Davom etamiz. 10 ming tanga. Va kumirlardan Diaz degan o'yinchi ekan. Xo'sh do'stlar, mana bizga yana bir qadam qoldi bu yerdagi sovrinni yutib olishga. Bironta bir 89 dan 95 gacha yoki 87 dan 95 gacha bo'lgan o'yinchi va Mascherano va 3000 ta tangaga ega bo'lish imkoniyati. Xullas, shularni bajarib o'zingizga kerakli sovg'ani yutib oling. Va bizda Ronaldin Hogardi bor va bu o'yinchini sotib yuborishimiz kerak. Dalcha bizga 52 mingga sotamiz bu o'yinchini. O'yinchilar narxi tushib ketgan. Va Beumo. Bu o'yinchini ham sotib olamiz. Alaba. Cristiano. Narxi juda ham tushib ketdi. Negadir? Va bizga 50 ming tangani cho'ntakka uramiz. Va bizani 150 ming, 54 ming tangamiz mavjud hozirda. Muhammad Saloh. Buning ham narxi tushib ketdi. Cristiano Ronaldo'nun narxi 150 ming tushib ketibdi. Eski versiyasi, yangi versiyasi va bizda Ronaldo'ni ham sotamiz. Rivik. Eng arzon narxi ekan. Mayli, sotib olamiz. Pedri. Bu yerda esa Shujik degan o'yinchilar bor. Torres. Xullas, hamma sotishga tushib ketgan. Yaqinda Totti chiqadi shuning uchun. Nega bunaqa bo'ladi deb o'ziga ishonmayotganlar uchun.
3'te 4 5'te va 3'te. Bitta omad sinab ko'ramiz. Muhammad Saloh tushib qolar balki. Yani ketdi. Fransiya. Tabii. Va o listada o'yinchi ekan. Mayli. Qishki jokerlar. Keliyle maşinaya bitti. Açıp kuramız. Revik'e. Filter. 80 tur. Napada işi. Ansu Fati. Sotu olamız. Beto diye oyuncu. Va ikkita gumarayish bred va ikkardi. Palukit. Palukit. Davom etamiz endi. To'rtta. Polzashnikdan ham to'rtta. Va almashtiramiz. Peter Crouch qolar balkim. Anaqani. Argentina. Tottenham'da kim var? Lo Celso. Va dostlar, bugünkü videomuz mana şundan ibaret edi. Kimga yoqqan bo'lsa, like bosing. O'zingizning fikringizni kommentariyada belgilab qoldiring. Va yordam kerak bo'lsa ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin do'stlar. Albatta qo'limdan kelgancha yordam beraman. Hammaga xayr, sog'-salomat bo'ling.